گفروره اکلن من حاضرم که خانمز فرخان جان ماده ایکن قص بازار یتشتم بالا بازار یتشتم کنریکه بازار یتشتم کتا بازار یتشتم ایش کی تگاه اون کتا یسکی آجا ترده خب کلیم دیم با خب کلیم یه هرکه آره سلام علیکم اکلن چوک یک قصدق ماده پدر که بوده آقام دیدیم اپ بیزو آمین رحمت با کپس کالی ایش کپس کالی پس کالی اکلن چوک یک قصد پدر که یلن کتوشت پدر که بوده Uza menga yoqqa insonlar aka boqing deb beryapti. Men nima qilay? Kaptarim ko'psam, yo'q aka oling. Agar bu kaptarni berib turib, aka yo'qotib qo'yibsiz, o'ldirib qo'yibsiz, u bo'lsa qachon? Assalomu alaykum. Qachon? Bo'ldi, to'b beraman. Keyin mabodo birorta kaptar berib, yo aka, kaptar bermasa bo'ladi. Degan odamlar tuqib bo'lsa ham so'ramayman. Aytib qo'ying. Bunaqa odamlar beradi, xolagiz qilay aka deydi. Ushancha xolaga ham qiladi. Bemalol 800 ta kaptarim bor, xolaga tanlab olinglar, kelinglar. Rahmat, e'tiborlaringiz uchun sog' bo'ling.